بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزلر، حنفي فقه عبادت بابدگا نور الإزاح كتابنين ترجمسدگا درسلرمزن 3 درسنا باشلايمز. وبو 3 درسمزن باشلاشتن آلدن 2 درسگا o'tgan ma'lumotlarimizni qisqacha qaytarib o'tamiz. Ikkinchi darsimizda ortib qolgan suvlarning hukmini bayonini keltirgan edik. Unda pok-poklovchi, birinchi qism, ikkinchi qismi najas, uchinchi qismi boshqasi bo'la turib uni ishlatish makruh bo'lgan qismni bayoni va 4-chi qismda poklashida gumon, shak qilingan qismning bayonini bergan edik. Undan so'ng kiyim va idishlarda ijtihod qilish, taxmin qilish haqida qisqacha ma'lumot berilgan edi. Ya'niki, pok suv bilan najas suv idishlari aralashib ketib qolsa, taxmin qilib qaysi biriga ishlatish joiz va qaysi holatlarda joiz emasligini bayon qilindi. Ana undan keyin quduqlarning hukmi va ularni poklash haqidagi faslni bayoniga kirishgan edik. Kichik quduq bo'lsa, unga qanday hayvonlar tushib ketsa, uni to'la-to'kis suvini chiqarib tashlashlik vojib bo'lishligi. Agar suv ko'p, katta quduq bo'ladigan bo'lsa, unda qanday holatlar bo'ladi? Shu mavzularni bayonini keltirgan edik. Va qanday hayvonlar tushishi yoki ularni tezagi axlata tushishligi bilan quduq najas bo'lmaydi degan mavzularni bayoni va suvni fosit qilmaydigan, buzmaydigan narsalarni bayonini keltirgan edik. Va oxirida darsimizning quduqda hayvon topilsa, ya'niki o'lik hayvon yoki o'lgandan keyin shishgan holatida hayvon topilsa va uni qachon tushganini bilmasak, kecha va kunduz u quduq najas deb hukm qilinib va e'lon qilib qo'yinishligi kerak bo'lgan mavzular bayon qilingan. 3-chi darsimizda istinjo va unga bog'liq masalalar bayon qilinadi. Faslun fil istinjai va fi hukmihi va kayfiyatihi. Yalzamu ar-rajul al-istibra'u hatta yazula atharu al-bawli va yatma'inna qalbuhu ala hasabi 'adatihi. Imma bil mashyi aw at-tanahhuhi aw al-ittija'i aw ghayrihi. ولا يجوز له الشروع في الوضوء حتى يطمئن بزوال رشح البول حكم الاستنجاء والاستنجاء سنة من نجس يخرج من السبيلين ما لم يتجاوز المخرج وإن تجاوز وكان قدر الدرهم وجب إزالته بالماء وإن زاد على الدرهم افترض ويفترض غسل ماء في المخرج عند الاغتسال من الجنابة والحيض والنفاس وإن كان ما في المخرج قليلا ويسن أن يستنجي بحجر منق ونحوه والغسل بالماء أحب والأفضل الجمع بين الماء والحجر فيمسح ثم يغسل ويجوز أن يقتصر على الماء أو الحجر والسنة إنقاء المحل والعدد في الأحجار مندوب لا سنة مؤكدة فيستنجي بثلاثة أحجار ندبا إن حصل التنظيف بما دونها استنجا إر كشي عادتيغا بناءً قلب تسكين توبادغان درجادا باولنين أثارني كتكازش اوچون 5-6 قدم يورشي يون باشلاش yoki yo'talishi yoki shu kabi ishlar bilan istibro, ya'niki baul sidigini oxirigacha chiqarishi lozim bo'ladi o'zini odatiga binoan. Ya'ni baul qilgandan so'ng halodan, tahoratxonadan chiqib tashqarida 5-6 qadam yurib yana kirib najosatni ketkazish yoki yuvish bilan bo'ladi. Baulning hammasi chiqib ketganini to'liq his qilmay turib tahorat olishga kirishish joiz emas. Inson buni o'zini odatiga binoan qiladi. Ammo shu yerda bir narsaga mulohaza bildirib qo'yishimiz kerak.
Baulni asarini ketkazaman deb inson o'zini sog'lig'iga zarar yetadigan darajada mubolag'a qilishi ham joiz emas. Yoki vasvasa bo'lish darajasiga inson o'zini olib borishi kerak emas. Istinjoning hukmi. Ikki yo'ldan chiquvchi najas narsalar mahrajdan chiqadigan joydan tarqab ketmasa istinjo qilish sunnat bo'ladi. Ya'niki bizning tilimizda mustahab qilish deb odatlanilgan. Ikki mahraj deganimiz old va orqa najosat chiqadigan joylar. Shu chiqqan najosat mahraj, ya'ni chiquvchi joydan tarqab ketmagan, kengayib ketmagan bo'lsa, boshqa joylarga najosat tegmagan bo'lsa, bu holatda mustahab amalni, ya'niki istinjo qilishlik nima bo'ladi? Sunnat bo'ladi. Agar tarqab dirham miqdoricha joyga tegsa, suv bilan ketkazish vojib bo'ladi. Dirham miqdori deganimizda inson kaftini shunday ochib suv quysa, mana shu kaftni o'rtasida qoladigan joy shu dirham miqdori deb taxmin qilinadi. Mana shu dirham miqdori hisoblanadi. Shu dirham miqdoridan kam joyga najosat tegan bo'lsa, baul yoki insonni shu emas najosati, bunda uni tozalashlik, yuvishlik nima bo'lar ekan? Vojib bo'ladi. Agar najosat dirham miqdoridan ham oshib ketsa, yuvishlik farz bo'ladi. Endi inson junub bo'lsa yoki ayollarda hayz va nifosdan poklanish uchun g'usl qilishdan oldin shu najosatlar kam bo'lsa ham tekkan joylarini inson badanidan yoki shu najosat chiqadigan joylaridan g'uslga kirishishdan oldin uni tozalab yuvib tashlashligi farz bo'ladi. Chunki agar bu narsani yuvib tashlamasa, u najosatga tekkan suvi, bu g'uslga ishlatadigan suvi ham najosatga aylanib qolishi mumkin. Shuni oldini olish uchun birinchi o'rinda najosatni yuvib olinadi, so'ng g'uslga kirishiladi. Endi istinjoda, ya'niki orqa mahrajdan chiqqan najosatni tozalashda kesak yoki u kabi narsalar bilan istinjo qilish sunnat. Suv bilan yuvish yaxshiroq. Ya'niki kesakni o'ziga kifoyalanishdan ko'ra suv bilan yuvish yaxshiroq bo'ladi. Agar artib suv bilan yuvadigan bo'lsa, bu ikkisidan ham afzal bo'ladi. Ammo yuvish yoki artishni o'zi bilan kifoyalanilsa ham joizdir. Sunnat amal bu yerda shu mahrajni tozalash. Ishlatiladigan kesakning soni 3ta, 4ta yoki 5ta yoki 6ta bo'lsin deyilgani bu mandub amal, sunnat muakkada emas. Agar 3dan kam kesak bilan mahraji, shu najosat chiqadigan joyi insonni toza bo'lsa ham mandub amalni bajarishlik uchun 3ta kesak bilan artib tozalab qo'yish mandub hisoblanadi va uni savobiga erishadi. وكيفية الاستنجاء أن يمسح بالحجر الأول من جهة المقدم إلى خلف وبالثاني من خلف إلى قدام وبالثالث من قدام إلى خلف إذا كانت الخشية مدلات وإن كانت غير مدلات يبتدئ من خلف إلى قدام والمرأة تبتدئ من قدام إلى خلف خشية تلويث فرجها ثم يغسل يده أولا بالماء ثم يدلك المحل بالماء بباطن إصبع أو إصبعين أو ثلاثة إن احتاج ويساعد الرجل إصبعه الوسطى على غيرها في ابتداء الاستنجاء ثم يساعد بنصره ولا يقتصر على إصبع واحد والمرأة تساعد بنصرها وأوساط أصابعها معا ابتداء خشية حصول اللذة ويبالغ في التنظيف حتى يقطع الرائحة الكريهة وفي إرخاء المقعدة إن لم يكن صائما فإذا فرغ غسل يده ثانيا ونشف مقعدته قبل القيام إذا كان صائما. Istinjo qilishning kayfiyati, uslubi, ya'ni mustahab. Birinchi kesak bilan erkak kishi, birinchi kesak bilan oldi tarafdan orqaga, ikkinchisi bilan orqadan oldiga, uchinchisi bilan olddan orqaga qarab artadi. Bu agar erkak kishining tuxumlari osilib turgan bo'lsa. Agar osilib turmagan bo'lsa, orqa tomondan boshlab artadi.
Endi ayol kishi bo'lsa, doimo old tarafdan orqaga qarab artadi. Farzi najas bo'lib qolmasligi uchun. Endi mustahab amalga kirishilganda birinchi inson qo'lini suv bilan xollaydi, yuvib oladi. Toki quruq qo'l, quruq qo'l najosatga tegib, u najosatni shimib olmasligi uchun. 1-2 agar hojat bo'lsa, 3 barmog'ining ichi bilan mahrajini ishqalab yuvadi. Er kishi istinjo qilayotganda avvalda o'rta barmog'ini boshqasidan ko'ra teparoq tutadi. So'ng nomsiz barmog'ini ham teparoq qiladi. Tozalash to'liq, ya'ni mukammal bo'lishligi uchun. Va bir barmoqning o'zida istinjo qilish mumkin emas, bu kasallik keltirib chiqaradi. Ayol kishi esa bir barmog'ining o'zida qilsa lazzat paydo bo'lishi bo'lib qolmasligi uchun istinjoni avvalidan 2 barmog'ini yuqoriroq ko'tarib mustahab qiladi. Endi mustahabni to yoqimsiz hid yo'qolib, yaxshilab toza bo'lgunicha yuviladi. Inson ro'zador bo'lmasa, maqadini yaxshiroq ochilishiga harakat qilib o'tiradi. Agar ro'zador bo'lsa, mahraj ochilgan holda o'tirib mustahab qilinadigan bo'lsa, suv ichkariga, insonning ichiga kirib ketadigan bo'lsa, ro'zasi ochilib ketadi. Shuning uchun ro'za bo'lmasa deb qayd qilindi. Forog' bo'lganidan keyin, ya'ni istinjoni qilib bo'lgandan keyin qo'lni yana yuvib, ro'zador kishi o'rnidan turishidan oldin suv ichkariga kirib ketmasligini ehtiyotini qilib, maqadini quritib, so'ngra turadi. Shu bilan 3-darsimizga nihoya yasaymiz. Alhamdulillahi robbil alamin.